Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, bizlarni подписчик lar, bizlarni kuzatib boruvchi aka uka, opa singillar. Bizlarga mana shunaqa chaponchalar, редкий variantchalari borku, shunaqanglari kelgan. Hech mana shu pidjakchalarimiz tugab qolganda, oqi именно mana shundan so'raganlar ko'p edi. Mana olib keldik, kelaverasizlar. Buni mana bu rangchasi ham kelgan, bundan ham tugab qolgandi. Keyin mana atlaslik молодежный fasonchalardan yaqachaliklar, bundan ham keldi, kelaverasizlar. Mana bu variantchasidan ham keldi. Mana ajoyib, juda chiroyli kostyumchalar, pidjakchalarni zo'rlardan olib keldik, bemalol kelaverasizlar, variantimiz ko'p. Mana yana buni qarang, qanday chiroyli, juda ajoyib chiroyli chiqqan pidjakchalarimiz. Xo'p, kardigan ham kelgan, kardigan so'raganlar uchun. Keyin mana yangi fason, yana mana shunaqa rangchalardan. Xo'p, keyin oq qorada kattaroq razmer so'raganlar, kattaroq razmerlar ham kelgan, bundan ham variant ko'p kelgan. Mana bunaqa velurchani ajoyibidan kelgan. Buni qarang, qanaqa, ko'ryapsizmi, qanday tovlanadi. Marhamat, kimga kerak bo'lsa, telefon nomerimiz описание da, aloqaga chiqaverasizlar. Yana yangi tovarlarimiz ko'p, ularni ham bitta bitta история ga ko'rsatib beraveramiz.